onamni rozi qila oldimmi? Bir kun bir odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam huzurlariga kelib, "Yo Rasululloh, onam juda keksayib qoldi. Boladek bo'lib qoldi. Go'daklarga o'xshagan ishlar qiladi. O'rnidan tura olmaydi. Unga o'z qo'lim bilan ovqat beraman. Suvni ham o'z qo'lim bilan ichiraman. Tahoratiga yordam beraman. So'ngra namoz o'qish joyiga opchib ko'tarib olib boraman. Xohlagan yerga ko'tarib olib boraman. Yo Rasululloh, onamni haqqini o'tay oldimmi? Rozi qila oldimmi yo'qmi?" deb so'radi. Sevikli payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam, "Validayning haqqini 100dan birini ham o'tay olmagansan," dedilar. Ul odam, "Nega? Yo Rasululloh, men onamni bir aytganini ikki qilmayman." Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam, "Validang senga o'g'lim o'sib ulg'aysin, buyuk odam bo'lsin, umri uzun bo'lsin" deb xizmat qilib opchib yurardi. "Sen esa unga qachon o'ladi?" deb, "O'lsa qutulardim" deb xizmat qilasan. Bular orasida tog'dek, yer bilan osmonchalik farq bor. "Onang seni boqqanida o'g'lim qachon ulg'ayib katta bo'ladi?" derdi. "Sen esa onam qachon o'ladi?" deysan. Sizlarning bu niyatlaringiz o'rtasida katta farqning yana bir jihati bor. Sen onangga qancha xizmat qilsang ham uning haqqini o'tay olmaysan. Buni yaxshilab bilib ol. Hech bir farzand ota va onaning haqqini o'tay olmaydi. Shuni yaxshi bilginki, sen onangga xizmat qilsang, Janobi Haq senga buyuk savoblar beradi. Ota va onaning roziligini olgan, rizosiga noil bo'lgan odam Janobi Haq rizosiga noil bo'ladi. Roziligini oladi," dedilar.